Ассаламу алейкум, эфирда Тошкент 24 информацион дастура, дастлаб хабарлар хақида қысқача. Президент майтабларге 5 июндан бошланган қабул жарайонлары 25 июнга қадар давом этади. Узбекистонда гендер сиёсатининг конституциявий асослари мавзусида сиёсий маърифий тарғибот тадбири ўтказилди. Ер соҳасидаги муносабатларда янги тартиблар. Тошкент молия институти қошидаги академик лицейда диплом топшириш маросими ўтказилди. Пойтахтымызда қышлау қожалеге Агроволд 2021 халқаро көргезмасы болып отты. Юнусобот спорт мачмасыда кикбоксинг бойынша жахон чемпионаты бақсылары башланды. Энді шу ва башқа хабарлар тафсилотыге отамыз. Хозырги күнге қадар Тошкент шахры Наманган, Хива ва Нукус шахарларда президент мактаблары фаолият көрсетаётган эди. Жори оқу йилидан бошлаб яна Бухоро, Фарғона, Жиззах, Қаршы, Андижон, Гулистон, Навои, Термиз ва Нурафшон шахарларда президент мактабларга қабул жарайонлари онлайн тарзда давом этмоқда. Мухбирмиз Тошкент шахридаги президент мактабига кириш учун бўлаётган онлайн қабул жарайонлари билан қизиқди. Ta'kidlash kerak, bugungacha prezident maktabiga qabul qilish uchun topshirilgan arizalar soni 2000 dan oshdi. Hujjat topshirish onlayn rejimda bo'lib, 5- va 6- sinflarga qabul jarayonlari amalga oshirilmoqda. Shu o'rinda tavsiya, prezident maktablariga quyidagi hujjatlarni: tug'ilganlik haqidagi guvohnoma, belgilangan shaklda maktabdan sertifikat, 3×4 o'lchamdagi fotosuratni taqdim etishingiz kerak. Esda tutingki, sertifikat nomzodni o'qitadigan maktab direktori tomonidan tasdiqlanishi zarur. 3×4 o'lchamdagi fotosurat esa 2 oy ichida olingan bo'lishi zarur. Shuningdek, akademik ko'rsatkich jadvalining nusxasi ham onlayn shaklda tortiq etiladi. Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi xodimlarining so'zlariga ko'ra, prezident maktablariga kirish uchun nomzodlar 2020-2021 o'quv yilida STEM predmetlarini juda yaxshi deb baholashlari kerak. Toshkent shahridagi prezident maktabi uchun 5-chi va 6-chi sinflarga qabul jarayonlari davom etmoqda. Qabul jarayonlari uchun 12 operator ajratilgan. Sababi hozirgi kunda pandemiya sharoitini inobatga olgan holda onlayn faqatgina onlayn tarzda hujjatlar topshirish yo'lga qo'yilgan. Hujjatlarni namunalari ijtimoiy tarmoqlarda ham, barcha saytlarda ham, telekanallarda ham e'lon qilinmoqda, aholiga tanishtirilib, ko'rsatib o'tilmoqda. Shu namuna asosida kelgan hujjatlarni, hech qanday kamchiligi mavjud bo'lmagan hujjatlarni operatorlarimiz ko'rib chiqishadi va kamchiliksiz bo'lgan hujjatlar qabul qilinadi. Yana bir ma'lumot, bu yilgi prezident maktablariga qabul qilish jarayonlari 3 bosqichda amalga oshiriladi. 1-chi va asosiy bosqich hujjatlarni topshirishni o'z ichiga oladi. Hozirda yurtimizda epidemiya Ekologik holat tufayli onlayn rejimda amalga oshirilmoqda. Ariza beruvchi ota-onalarning yordami bilan elektron platforma orqali hujjatlarni diqqat bilan to'ldirilishi kerak. Hozirgi vaqtda har bir mintaqa uchun arizalarni ko'rib chiqadigan va qabul qiladigan alohida ishchi guruhlar tashkil etilgan. Bu yerdagi ishchi guruhlar esa 12 kishidan iborat. Ba'zi ma'lumotlarni noto'g'ri to'ldirish hujjatlarni qabul qilishni rad etishiga olib kelishi mumkin. Bugungi kunga qadar 70 ta shunga o'xshash holatlar aniqlangan. Shuning uchun ota-onalar hujjatlarni topshirish jarayonida ayniqsa ehtiyot bo'lishi so'raladi. Hujjatlar qabuli tugagandan so'ng imtihon jarayonlari davom etadi, ya'ni imtihonlar 2 bosqichda amalga oshiriladi. 1-chi bosqichimiz 20-25 iyul kunlari, joriy yilning 20-25 iyul kunlariga rejalashtirilgan offlayn tarzda amalga oshiriladi. 1-chi bosqichimiz matematika fanidan 30 test savoli. 30 test savoli 3 darajaga, ya'ni A, B, C darajasiga ajratilgan. Shunga qarab, ya'ni A daraja yengil daraja, B daraja o'rta daraja va C daraja murakkab darajaga ajratilgan. Imtihon test savollar namunasi ijtimoiy tarmoqlarda, ya'ni agentlik va maktab ijtimoiy tarmoqlarida joylashtirilgan namunalar bilan tanishib chiqishlari mumkin. Shu paytgacha umumiy sonda 2400 dan ortiq arizalar kelib tushdi. Shulardan 2000 ga yaqini tasdiqlandi. Qolganlarni esa xatoliklari bilan yana ortga qaytarib yuborildi va ularni kutvomiz. Kelgandan so'ng yana tasdiqlab olamiz. Tug'ilganlik guvohnomasi seriyasi va raqamini noto'g'ri yozish, demak, rasmda ko'pchilik onlayn tarzda ariza topshirayotgan inobatga olib, ko'pchilik uyda, demak, telefon apparati yordamida ixtiyoriy fonda rasmga olish holatlari kelib chiqyapti. Yo'q, demak, rasmni orqasi oq fonda, sifatli ravishda fotostudiyalarda rasmga olingan holatda yuborilgan bo'lishi kerak.
ijtimoiy kanallarda e'tiborlarda portal.pima.uz saytida barcha hujjatlarning namunalari keltirilgan va o'sha yerdan direktor tomonidan tasdiqlanadigan ma'lumotnomani anketa shakli ham berib o'tilgan. Prezident maktablaridagi o'qitish jarayoni STEM ta'lim, ya'ni tabiiy fanlar, texnologiyalar, texnik ijodkorlik, san'at va matematika dasturi bo'yicha amalga oshiriladi. Bu esa barkamol avlodning fikrlash qobiliyatini, irodasi, ijodiy salohiyati va kirishuvchanligini yanada rivojlantirish imkonini beradi. Mazkur yo'nalishdagi darslar ingliz tilida o'tiladi. Yosh avlodni vatanga muhabbat, yurtga sadoqat hamda vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun prezident maktablarida o'zbek tilida chuqurlashtirilgan holda olib boriladigan ona tili va adabiyot, tarix va boshqa fanlarda ham alohida ahamiyat qaratiladi. Eslatib o'tamiz, o'quvchilar haftada 5 kun maktabda o'qiydi va yashaydi. Ota-onalar hafta oxirida o'z farzandlarini uyiga olib ketishadi. Hujjatlarni onlayn qabul qilish jarayonlari joriy yilning 25-iyun kuni yakunlanadi. Darvoqa yana 2 kundan keyin 20-iyundan oliy ta'lim muassasalariga ham hujjatlarni onlayn qabul qilish boshlanadi. Bu yil 1,5 milliondan ziyod yoshlar oliygohlarga kirish uchun hujjat topshirishi kutilmoqda. Bundan tashqari joriy yil ilk marotaba 9 nodavlat oliygohlarda 22 ta yo'nalishda talabalarni o'qitish uchun 500 ta davlat granti ajratiladi. Shuningdek, bu yil oliygohlarga qabul soni o'tgan yilga nisbatan 13% ga oshirilib, 181 ming nafar farga yetkaziladi. Ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish Respublika markazi va Toshkent shahar bo'limi tomonidan O'zbekistonda gender siyosatining konstitutsiyaviy asoslari mavzusidagi siyosiy ma'rifiy targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Hozirgi lavha shu haqda. Insonning o'ziga bo'lgan ishonchi so'nmasin ekan. Sababi bu tuyg'u unga yashashga bo'lgan umidni yo'qotmasligiga asos bo'ladi. Lavhamiz qahramoni eri tomonidan tinimsiz zo'ravonlikka uchrab 9 yillik turmushi buzilgan. Ammo 2 nafar farzandining kelajagi uchun ham u jamiyatda o'z o'rnini topishga harakat qilyapti. Yoshim 35 yoshda. Toshkent shahrida tug'ilib o'sganman. 2 nafar farzandim bor. 7 yosh, 8 yosh. Kelasam qiz bola, maktab yoshida bola. Bu reabilitatsiyaga kelishimdan maqsadim boshimga juda katta tashvish tushdi. Farzandlarim otasi taraflardan. Shuncha payt yashab keldik. Ular juda ham qattiqqo'l, juda ham ayollarni xo'rlaydigan. Yana qizlarim tug'ilgandan keyin qizlarimga yana zulm o'tkazib ano qildilar. Qizlar jamiyatda o'rni yo'q. Hamma narsaga erkak kishi o'rni bor. Haqoratlar, ta'ziqlar o'tkazganlardan keyin ajrashib ketdim. Juda qiynalib, qarindoshlarimning uyida yashab yurdik. Umuman ko'chada qolgandek bo'ldik. Begonaning uyi baribir o'zingizning uyingiz bo'lmaydi. Har kim uyida yashab yurardik. 2 oy bo'ladi kelganimga. Markazda u kabi eri, qaynonasi, yaqinlardan jabr ko'rgan ko'plab ayollar vaqtinchalik istiqomat qilib kelishmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning iyun oyiga qadar 1583 nafar ayolning murojaati qabul qilingan. Juda yaxshi qabul qilishdi. Psixologlar farzandlarim bilan ishlashdi. Ko'p marotaba so'rashdi. Nima bo'lgan taqdirda ham voy sog'inamiz, adamiz dedi. Urib janjallashgan bo'lsa, men aytdim, mayli qaytaman, sizlar uchun qaytaman. Nima bo'lsa ham kechirim so'rayman, qaytaman desam. Qizlarim hattoki 8 yosh qizim aql yetyapti bu narsaga. Oy qaytmaymiz dedi. Agar siz yana urib shu ahvolga tushursangiz, yana siz oyoq qo'lingiz ishlamay qolsa, bizni kechira olmaymiz, chidolmayman oy dedi. Markaz o'z nomi bilan ayollarning hayotga bo'lgan ishonchi qaytishiga, ruhiy jihatdan sog'lomlashish asosisi oilada o'z o'rnini topishiga yordam berib kelmoqda. Ma'lum darajada shu pandemiya ham juda qattiq ta'sir qildi, odamlarda ancha agressiya ko'paydi. Shuning uchun ham ehtimol bir-birlariga nisbatan zo'ravonlik, tayziq munosabatlari ko'payib ketdi. Reabilitatsiya markazlari ayollar tayziq uchragan va ularning farzandlarini ruhiy jonlantirish, ya'ni psixologik ularni reabilitatsiya qilish, huquqiy maslahatlar berish, ijtimoiy iqtisodiy qo'llab-quvvatlash orqali jamiyatni to'laqonli fuqarosini qaytarib bera olamiz deb o'ylaymiz. Bugun o'tkazilgan tadbir ham zo'ravonlik va tazyiqqa uchragan ayollar bilan ishlash, ularni jamiyatga qaytarish masalalariga qaratildi. Ayollarga nisbatan zo'ravonlik va tazyiq o'tkazish masalasi bu kundalik masala bo'lib qolishi kerak emas-da. Mana bugungi bu o'quv seminari ham, bu davra suhbati ham juda zarur, sababi odamlar turli fikrga ega. U har doim ham ayollarni yonini olib ham chiqayotganlar ham yo'q. Ba'zi birda men eshitdim-ki, ayollar sabr qilinglar. Endi sabr ham cheki bo'ladi-da. Har doim sabrni bu ajoyib bir ananamizni qilib turib, ayollarimizni tayzik ostiga qo'yib qo'yishimiz ham noto'g'ri. To'g'ri, bir universal qonun qoida yo'q bu masala bo'yicha. Har bir narsaga, har bir voqeaga, hodisaga
individual yondashishimiz kerak. А buning uchun hamma javobgar bo'lishi kerak. Aslida mamlakatda bu kabi markazlarning faoliyat ko'rsatishi maqtanarli holat emas. Shunday muammolar ko'pligi ortidan yuzaga kelgan qo'llab-quvvatlash maskanlari ayollarga ko'rsatayotgan munosabatimiz ko'zgusidir. Oilaviy zo'ravonlik sabab bu yerga najot izlab kelgan ayol va qizlarning maqsadi esa bitta: hayotdagi o'z menini qayta topish. Poytaxtimizda qishloq xo'jaligi Agrovolt 2021 xalqaro ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Unda bir qator xorijiy kompaniyalar ishtirok etdi. Qishloq xo'jaligi sektori O'zbekiston iqtisodiyotining o'sishida muhim rol o'ynaydi. Mamlakatning oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga qaratilayotgan tarmoqni rivojlantirish strategiyasi izchil amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga innovatsion agrotexnologiyalarni joriy etish va uni yuqori samarali qishloq xo'jaligi texnikasi bilan jihozlash qishloq xo'jaligini yanada barqaror hamda samarali rivojlantirishning eng muhim yo'nalishi bo'lib qolmoqda. Soha vakillarini qo'llab-quvvatlash, raqobat muhitini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Qishloq xo'jaligi Agrovolt O'zbekiston 2021 xalqaro ko'rgazmasi ham ushbu maqsadlarga xizmat qildi. Biz Makina va enerji kompaniyasi bo'lib, biz 2009 yildan beri O'zbekiston bozorida faoliyat ko'rsatyapmiz. Shu kungacha juda buyuk, ya'ni quvvatli, ya'ni 200, 300, 350 tonna, 100 tonna kabi tegirmon uskunalarni shu paytgacha O'zbekiston bozoriga kiritib, ishlatib, topshirib berganmiz. Asosan don mahsuloti O'zbekistonning respublikasining don mahsulot sistemasi ko'p korxonalarni zamonaviy rekonstruksiya qilib amalga oshirgan kompaniyalardan birimiz. Bu zamonaviy un uskunalarining vaz uskunasi bu asosiy ishni bu bajaradi. Bug'doyni ezib un qiladigan mashina mana shu vaz stanogi, vaz uskunasi deyiladi. Bu eng oxirgi nimada stupda manipulyatsiya ishlab chiqarilgan uskuna hisoblanadi. Hammasi avtomatik jarayonda ishlaydigan uskuna. Bu esa har yili jahon darajasidagi eng yangi texnologiyalarni namoyish etuvchi yirik ishlab chiqaruvchilarni bir joyga jamladi. Tadbir doirasida tajriba va eng yaxshi amaliyotlar almashish, hamkorlik munosabatlarini integratsiya qilish, tarmoqlararo hamkorlikni kengaytirish va ishlab chiqarish sohasiga oid rejalarni muhokama qilishga qaratilgan forum ham tashkil etildi. Ko'rgazma doirasida forumda qatnashayotgan mehmonlarga AKIS tizimining taqdimoti va sayyor demo tur bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirining mas'ul o'rinbosarlari ham ishtirok etdi. Toshkent shahar prokuraturasi va soliq boshqarmasi hamkorligida tadbirkor subyektlar bilan uchrashuv tashkil etildi. Jarayonda huquqiy va moliyaviy masalalar bo'yicha muammolar o'rganildi, takliflar ko'rib chiqildi. Savollarga mutaxassislar tomonidan tegishli javoblar, maslahatlar berildi. Uchrashuvda tadbirkorlarning soliqdan qarzdorligi, elektr, bank kreditlari, kommunal soha, bo'sh turgan binolarni ijaraga olish masalalaridagi murojaatlari ko'rib chiqildi. Tadbirkorlar shahar prokurori o'rinbosari tomonidan qabul qilinib, ularning murojaatlari ijrosi alohida nazoratga olinishi yuzasidan mas'ullarga ko'rsatma berildi. Bugun mana Toshkent shahar prokuraturasi hamda Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi hamkorligida tadbirkorlarning muammosini eshitish bo'yicha ochiq majlis yig'ilish bo'lib o'tdi. Bu yig'ilishda o'sha tadbirkorlarimizga bugun kunda kuzatilayotgan muammolarni rahbarlar tomonidan eshitilib, o'sha joyida bartaraf etildi. Misol uchun, hozir bugun kunda 6 ta tadbirkor o'sha Mirobod tumanidan ro'yxatda o'tgan 6 ta tadbirkorda kredit muammosi ko'tarildi. Bu o'sha Toshkent shahar Markaziy bank bilan joyida masala hal qilindi. Toshkent shahridagi tadbirkorlarning muammolarini joyida bartaraf etib, ularga qo'ldan kelgancha ko'maklashish shahar prokuraturasi hamda shahar soliq boshqarmasi tomonidan barcha muammolarini hal etish bo'yicha chora-tadbirlar olib borilmoqda. Ushbu qabulda tadbirkorlik subyektlaridan tashqari farmoyishga asosan tuzilgan ishchi guruh hamda tijorat banklarida yuzaga kelgan muammoli kreditlar bo'yicha tijorat banklarini rahbarlari hamda kommunal tashkilotlari rahbarlarida kredit qarzdorliklarini undirish masalasida va ularni o'z vaqtida davlat budjetiga qaytarish masalasida qabul o'tkazildi. 6 ta tadbirkor tomonidan murojaat yo'llandi. Ushbu murojaatlardan bittasi Perspective Building MCJ tomonidan Mirobod tumanida qurilayotgan uy-joy kompleksida elektr bilan muammo bo'lgan, ushbu masalani yechishda amaliy yordam so'raldi Toshkent shahar prokuroridan.
Shuningdek, uchrashuvda tumandagi tijorat banklari bilan bog'liq holda yuzaga kelayotgan muammoli kreditlar tahlil qilindi. Tijorat banklari rahbarlariga ajratilgan kreditlarning o'z vaqtida va to'liq qaytarilishi yuzasidan prokuratura organlari tomonidan ham amaliy yordam berib borilishi tushuntirildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish, yer ajratish va undan foydalanishda nazoratni kuchaytirishga oid bir qator yangi tartiblar belgilandi. Milliy matbuot markazida mazkur farmon mazmun-mohiyati yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbarining mazkur farmoni yer munosabatlari bozor tamoyillariga asoslangan tartibda joriy etilishi, xalqimizning umumiy boyligi bo'lgan yerdan oqilona foydalanishga, sohadagi korrupsion holatlarni oldini olishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Demak, mazkur farmon qabul qilinishining asosiy maqsad bu shu fuqaro va tadbirkorning yerga bo'lgan huquqlari kafolatlarini ta'minlash, yer olishda tenglik va shaffoflikni ta'minlash. Bundan keyin yerlar xususiy sektor uchun faqat xususiy mulk sifatida beriladi yoki ijaraga beriladi. Davlat tashkilotlariga yerlar doimiy foydalanish huquqi bilan viloyat hokimining qaroriga asosan to'g'ridan-to'g'ri beriladi. Ya'ni bu davlat tashkilotiga davlat va jamoat ehtiyojlari uchun beriladi. Sug'oriladigan yerlar bu alohida muhofaza qilinadigan yerlar toifasiga kiradi. Mazkur yerlarda bino qurish kabi yoki uni sotish kabi holatlar bo'ladigan bo'lsa, bunda to'g'ridan-to'g'ri alohida modda bilan jinoiy javobgarlik kiritilmoqda. Bunda shu 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi nazarda tutilgan. Matbuot anjumanida Adliya vazirligi, Bosh prokuratura, Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi va Qishloq xo'jaligi vazirligi mutasaddilari ishtirok etishdi. Ushbu farmon o'z mohiyati e'tibori bilan tarixiy bo'lib, bundan buyon yerga bo'lgan munosabat va undan oqilona foydalanish, shuningdek, avvalgi tartiblardan o'zgacha qoidalarni hayotga tatbiq etish ham davlat, ham yerdan foydalanuvchilar uchun katta manfaat berishini ta'kidladilar. Bu boradagi korrupsion holatlarga barham berish va fermerlar uchun qulayliklar yaratish haqida fikr yuritildi. Anjuman yakunida jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Yoshlar masalasi davlat siyosati darajasiga ko'tarilib, ularni yuksak ma'naviyatli, zukko, bilimdon, yurt taqdirini o'z zimmasiga olishga qodir avlod sifatida voyaga yetkazish uchun zarur shart-sharoitlar muhayyo qilinmoqda. Bundan oqilona foydalanayotgan ertamiz egalari esa o'z iste'dod va salohiyatini to'la namoyon etib, turli sohalarda yuksak natijalarni qo'lga kiritishmoqda. Toshkent moliya instituti qoshidagi akademik litseyning bu yilgi bitiruvchilari ham katta maqsadlar sari ildamlashmoqda. O'quv yurtida ularga diplom topshirish marosimi o'tkazildi. Ta'kidlash kerak, litseyda 2 yil davomida ta'lim olib yangi hayotga qadam qo'yayotgan yoshlarning hayajoni bugun boshqacha deyish mumkin. Eng muhimi ularning orzulari, marralari katta. Yangi O'zbekiston, yangi marralar sari intilayotgan yoshlarni mamlakatimizda har tomonlama ta'lim olishlari uchun barcha sharoitlar yetarli. To'g'ri-da, intilish maqsad sari shaxtam qadamlar tashlayotgan mana bu yoshlarning ko'zlaridan hayajonini ko'rish mumkin. Marosim davomida o'quvchilar mehribon va jonkiyar ustozlariga o'z minnatdorchiliklarini izhor etib, samimiy tabrik so'zlari, she'rlar va ajoyib raqs chiqishlari bilan yig'ilganlarni xushnud etdi. Toshkent moliya instituti akademik litseyi iqtidorli yoshlarni qamrab olish, ularni o'qitish, bo'sh vaqtlarini sermazmun o'tkazish yuzasidan barcha chora-tadbirlarni ko'rgan. Litseyimizda turli to'garaklar, fan to'garaklari, sport to'garaklari, musiqa to'garaklari faoliyat yuritmoqda. Yaqindan kibersport to'garaklari faoliyat yuritishi boshladi. Litseyimizga Toshkent moliya instituti ma'muriyati tomonidan juda katta e'tibor berilmoqda. Ayniqsa, hozir ular tomonidan moddiy texnika bazamiz yanayam takomillashib, rivojlanib bormoqda. Shuningdek, yil davomida turli ijodiy va ma'rifiy tanlovlar hamda sport musobaqalarida faol qatnashgan o'quvchilar faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. Diplomni oldik. Oldimga qo'ygan maqsadlarim juda ko'p. Avvalambor Toshkent moliya institutiga topshirmoqchiman. Shu o'rinda bu litseyda erishgan yutuqlarim ham juda ko'p. O'qish davomida matematika fanidan respublika miqyosida bo'lib o'tgan matematika olimpiadasida yaxshi natijalarga erishganman hamda IELTS va CEFR sertifikatlarini qo'lga kiritganman. Ko'zlarida hayajon bilan qadrdon maskanni tark etayotgan bu yoshlar kelajakda oliy o'quv yurtlariga kirib, o'zlari tanlagan kasb-hunar bo'yicha vatanimizga xizmat qiladigan komil shaxs bo'lib yetishishlarini tilab qolamiz.
Бу дастурымыздан орын алган соңгы хабар эди. Бизни шуниңдек ижтимоий тармоқлардаги сахифаларымыз оркали хам кузатышингиз мумкин. Шуниңдек дастурларымызны Өзбекстан Милли телерадио компаниясынын ОТТ платформасында хам тамоша кылышингиз ва кайта көрүшингиз мумкин. Биздан узоқлашмай, яны кошкунча.